assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar bugun sizlar bilan birgalikda o'zimizdagi depressiya holati shkalasini aniqlash uchun test bajarib ko'ramiz ushbu testni biz psixiatr uz saytidan topishimiz mumkin psixiatr uz saytidan kirib uh, aronbekning depressiya shkalasi so'rovnomasini bugun sizlar bilan birgalikda ishlab ko'ramiz ushbu so'rovnoma sizni holatingizni tasvirlab beruvchi qaydlardan iborat qaysi javob sizning holatingizga to'g'ri kelsa shu javobni tanlang va bu so'rovnoma yigirma bitta savoldan iborat ekan oxirgi ikki hafta mobaynida shu joyiga ahamiyat beramiz aynan oxirgi ikki hafta mobaynida o'zingizni qanday his qilganingizni savollarga javob bergan holatda belgilashingiz kerak bo'ladi o'n uch yoshdan <laughs> boshlab o'smirlarga ham ushbu testni ishlash tavsiya qilinadi bemalol ishlashi mumkin testni ishlash uchun pastga tushib aynan testni boshlash tugmasini bosgan holatda ishlashni boshlashimiz mumkin testni boshlash tugmasini bosaman va o'zimning ma'lumotlarimni shaxsiy ma'lumotlarimni kiritishim kerak bo'ladi o'zim haqidagi barcha ma'lumotlarni kiritganimdan so'ng davom etish tugmasini bosaman va test oynasi paydo bo'ladi va ushbu testni ishlashni boshlayman testni ishlashdan oldin shunga ahamiyat berishingiz kerakki aynan test oynasi sizga to'liq ko'rinishi va sizga boshqa hech qanday noqulaylik keltirib chiqaruvchi omillar ta'sir qilmasligi uchun men ushbu joyni tugmani bosib o'zimga qulay holatda qulay shaklga keltirib olaman testni va ishlashni boshlayman boshlayveraymi ahamiyat beramiz testni men aynan depressiyadagi odam obrazida depressiya holatidagi inson sifatida ishlayman siz esa o'zingizning holatingizni aynan shu ikki hafta mobaynida o'zingizning ruhiy holatingizdan kelib chiqib belgilaysiz men esa depressiyadagi odam sifatida de belgilashni boshlayman g'am g'am debdi men o'zimni shunchalik g'amgen va baxtsiz his qilyapmanki bu holatdan ezilib ketyapman mening hayotimdagi depressiya menga hech ham tinchlik bermayapti va men ushbu javobni tanlayman pessimizm kelajakda hech bir narsa bo'lishiga ishonchim qolmagan men odamlarga nisbatan o'zimning hayotimga nisbatan atrofdagilarimga nisbatan hech qanday ishonchim qolmaganman men ushbu javobni tanlayman nochorlik va ojizlik hissi men o'zimni omadsiz ojiz hech narsaga erishmagan kuchsizdek his qilaman men har doim omadsizman hech narsa qo'limdan kelmaydi degan tushunchalar menga tinchlik bermaydi va men ushbu javobni tanlayman hayotdan zavq va xoniqish olish men bajarayotgan ishlarimni zo'rg'a qilaman va judayam kamdan kam hollarda qilgan ishlarimdan qoniqaman qilgan ishlarim menga yoqmaydi e, yoqqan taqdirda ham u atrofdagilarim uchun keraksiz ish deb hisoblayman va men ushbu javobni tanlayman o'zini aybdor his qilish men o'zimni kun bo'yi ayblab yuraman har bir qilayotgan ishimga har bir bajarayotgan faoliyatimga xuddiki men aybdor xuddiki butun atrof butun olam meni ayblayotgandek tuyuladi va men ushbu javobni tanlayman o'zini jazolagandek his qilish men o'zimni jazolagan odam deb hisoblab ezilib ketaman atrofdagilarim meni jazolayapti deb har bir qilayotgan <laughs> xatti harakatlarim bajarayotgan faoliyatlarim ularga yoqmay ular meni ezib jazolashyapti deb his qilaman va men ushbu javobni tanlayman o'ziga bo'lgan mehr <laughs> men mening o'zimdan ko'nglim qoldi o'zimni yomon ko'rib ketyapman yashashga nisbatan ishtiyoqim qolmadi va men ushbu javobni tanlayman o'zini tanqid qilish hayotimda bo'ladigan barcha narsaga o'zimni ayblaydigan bo'lib qoldim hamma narsaga men aybdorman va hattoki o'sha atrofdagilar atrofimda bo'layotgan voqea hodisalar uchun men aybdordek tuyulaman va men ushbu javobni tanlayman suitsidial fikrlar e, iloji bo'lganda kelajagimdan voz kechar edim chunki menda yashashga ishtiyoq qolmadi atrofimdagilarga nisbatan ishonch qolmadi aybdorlik hissi kuchayib ketgan va men ushbu javobni tanlayman yig'lash oddiy narsaga ham yig'lab yuraveraman oddiy narsalar ham meni ta'sirlantiradi va men ushbu javobni tanlayman qo'zg'alish men juda judayam asabiyman sal narsaga ham asabiylashaveraman atrofdagilarimga ge, baqirib ketaman sal narsaga ham asabiylashib o'zimni e, ushbu holatga keltirib qo'ydim va men ushbu javobni tanlayman qiziqish yo'qolishi o'zimni hech narsaga qiziqtira olmayapman na biror bir harakat qiziqtiradi na bir odamlarning gap so'zi qiziqtiradi na bir atrofimda bo'layotgan voqea hodisalar meni qiziqtiradi va men ushbu javobni tanlayman beqarorlik qaror chiqarmay qo'ydim doim ikkilanaveraman va bu qarorimdan yomonlikni kutaman har doim o'sha pessimist fikrlayman mening qarorlarim hech kimga kerak emasdek va mening qarorlarim hech qachon amalga oshmaydigandek tuyuladi va men ushbu javobni tanlayman befoydalik men o'zimni hech kimga kerak emasdek his qilaman meni atrofdagilarim tan olmayotgandek tuyuladi va men ushbu javobni tanlayman kuchsizlanish yashash uchun hech narsa ichimda yashash uchun hech kim nimaga ichimda kuch yo'q hech narsaga qiziqmayman hech narsaga ishtiyoq va kuch menda qolmadi va men ushbu javobni tanlayman uyqu o'zgarishlari men mening kunim uh, kuni bo'yi uxlash bilan o'tyapti chunki meni hech narsa qiziqtirmaydi uyqum kelaveradi hech narsaga qiziqmay e'tiborimni qaratmaydi hech narsa kunim uxlash bilan o'tyapti va men ushbu javobni tanlayman g'azablanish va asabiylashish men juda ko'p asabiylashadigan bo'lib qoldim hattoki g'azabga to'lib ketaveraman judayam ko'p asabiylashaman kunim faqatgina asabiylashish jahl qilish baqirish bilan o'tadi va men ushbu javobni tanlayman ishtaha buzilishlari mening ishtaham yo'qligi uchun ovqat yemay qo'ydim ishtaham buzilgan hech narsa yegim kelmaydi ba'zan kuni bo'yi hech narsa yemay yuradigan kunlarim ham bo'ladi va men ushbu javobni tanlayman diqqatni jamlay olish men diqqatimni bir narsagaqaat qaratishga qiynalaman atrofimdagilarning menga berayotgan ma'lumotlariga voqea hodisalarga nisbatan diqqatimni jamlashim juda ham qiyin bo'ladi va men ushbu javobni tanlayman charchash va toliqish men juda yam toliqyapman va charchab qiladigan ishlarimni ham qila olmayapman ishtiyoqim ham yo'q qiladigan ishimga va hattoki jismoniy tanam ham jismoniy kuchim ham yetmayapti charchab qolyapman va men ushbu javobni tanlayman jinsiy qiziqishning yo'qligi bu holat ham menda ko'p kuzatiladi va men ushbu javobni tanlayman va testni barcha testni ishlaganimdan so'ng natijani ko'rish tugmasi orqali o'zimni natijamni ko'rishim mumkin eslatib o'taman men ushbu testni aynan depressiyadagi odam depressiyadagi inson qanday ishlaydi shu obrazda ishladim siz esa aynan ikki hafta mobaynida sizni qiynagan o'sha sizni ikki hafta mobaynida ruhiy holatingizdan kelib chiqib testni belgilaysiz va men o'zimning natijamni aynan depressiyadagi inson sifatida bajargan natijamni ko'rishim mumkin hurmatli elchin tolibov arombekning depressiya shkalasida siz to'plagan ball ellik ikki ball arombekning depressiya shkalasi mezonlarini ko'rishim mumkin ko'rib turibsizki 29 dan 63 ballgacha bo'lgan natija bu og'ir depressiv buzilish hisoblanadi va men bu holatda tezda psixiatr psixoterapevt ko'rigiga murojaat qilishim mumkin va menga mana shu yo'l yo'riqlar orqali qayerga murojaat qilishim qanday murojaat qilishim batafsil tushuntirilgan va men murojaat qilaman